Hamda gulun pulni ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Ko'rib turganingizdek, biz yaqin kunlarda 100 yilligi nishonlanishi kerak bo'lgan Toshkent shahar hayvonot bog'idamiz va ko'rsatuvimiz orqali shunga ham guvoh bo'lamizki, insonlar va jonzotlar orasidagi do'stlik qay darajada ekan. Birgalikda ko'ramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi. Hayvonot bog'iga ko'p kelasizmi? 3 martami, 4 marta kelganman. Qaysi hayvonlarni yaxshi ko'rasiz? Quyonni. Ko'rdingizmi quyonni? O'zi asosan qaysi hayvonni ko'rishga keldingiz? Hamma hayvonlar. Aylangan vaqtingizda ko'proq qaysi hayvonlar sizni e'tiboringizni tortdi? Kenguru. Nima uchun? Ana bolasi borligi uchunmi qarinchasi? Nima uchun unda? Yoqtiraman. O'zingiz uyda hayvon boqib turasizmi? Nima? Qanaqa hayvoningiz bor uyda? Pishak. Ismi nima? Yo'q. Yo'q. Просто yoqtiraman. Hayvon boqishni yaxshi ko'rasizmi? Uydagilarga aytsangiz bo'lmaydimi? Oyim menga mushuk olib bering deb. Oyim qo'rqadi. Mushukdanmi? Nega? Qo'rqmadim. Voy o'lmasam. Shundan-a? Xo'p, biz gulmi pulmi ko'rsatuvdamiz. Siz gulni tanlaysizmi yoki pulni? Gulni. Nima qilasiz gulni? Oyim keldi. Oh my god! Wow! Oyingiz qaysi gullarni yoqtiradi? O'zim bilmayman. Nima uchun bilmaysiz? Qiziqmaganmisiz? Nega so'ramaysizmi? Oyi qanaqa gulni yoqtirasiz? Qani bitta hozir so'rang-chi, qaysi gulni yoqtirar ekanlar? Roza. Qani nima bo'ladi o'zbek tilida? Atir deydimi? Nima oyingizga gul bermasa maktabdagi qizlarga berasiz-a? Ha, aldamang, sinfdoshlaringizga bergansiz-ku? O'zim ham maktabda emasman. Bog'chadagi qizlarga bergansiz, to'g'rimi? Aldamang. Otib tashlang, hayvonlar! Otaring! Qaysi qizga bergansiz? Ismi nima? Ismi nima? Yo'q. O'ke, men seni bu aferistdan desam, qizil jinni ekansan. Ey, mikrofon sinadi hozir. Bo'ldi, unda sizga gul tanlaganingiz uchun bering oyizlarga. Quchoqlab qo'ymaysizmi? Miskinam, oduvoguyim meni, oftob jamol, oftob ro'yim meni, o'ylaridan o'tib bu bo'yim meni, onam bilan raqsga tushganda. Kiyiklarni ko'zi chiroyli bo'ladi deb aytishadi. Rostdan ham chiroylimi ekan? Qani yaqinroqdan ko'ramiz. Chiroyli nu meni ko'zlarimdan qoladi. Bilaman. Meni ko'rgani ko'zingiz yo'q. Lekin ilojimiz qancha? Hayot shu. Qani ovqat berib ko'ramiz hozir. To'g'risi, o'zi hayvonlarga uncha-muncha ovqat bermayman. O'zi umuman bermayman. Qo'lim chiroysa nima bo'ladi hozir lekin? Even til. Women. Mang. Yiqdim. Bu hidlar bu yemaydi o't menimcha. O'ylab gapirmasammi? Bo'lmasa-chi? Kengurular adashmasam o't yemaydi.
Lekin nima bu? Kiyik. A few moments later. Kiyiklar adashmasam o't yemaydi va bizda hozir aynan bular yeydigan mahsulot yo'q. O'shaning uchun o't berib ko'rishga harakat qilamiz, lekin baribir yemaydi. Assalomu alaykum bolajonlar, qalaysizlar? Kim dedi? Va alaykum salom, qayerdan keldinglar? Nima qilyapsizlar bu yoqda? O'tirik, oy, ehtiyot bo'ling. O'tirikanmi bu? Da. Qaysi hayvonni yaxshi ko'rasizlar? Eshak. Eshak. Ko'rsatuvimizda sensatsiya. Eshak. Hammanglar eshakni yaxshi ko'rasizlarmi? Hammani yaxshi ko'raman. Kameraga qaraymiz, kameraga. Hayvonot bog'idagi qaysi hayvonlar yoqdi sizlarga? Sher. Sher. Mayo. Hammaga har xil hayvonlar yoqdi. Qanaqa ovqatlar berdinglar ularga? O't. Kenguruq. Nima kenguru? Qanaqa ovqat berdingiz kenguruga? Yana o't. O't. O't ber. Gulmi? Bal, xormang. Ana shu chiqdinglar. Farzandlaringizni necha kunda yoki qancha vaqtda bir shunaqa hayvonot bog'lariga olib kelib turasiz? 10 kun, 15 kunda. Ishdan bo'sh vaqt topib. Nechta farzandingiz bor? 3ta. Bu eng kichkinasi. Shundan 2ta qiz, 1ta o'g'il. Aha. Xo'p, sizga bir ikkita savollarim bor. Hozirgi kungacha nimadan ko'proq afsuslanasiz? Ishlasizlar? Ishlasizdan afsuslanasiz. Yo'q. Afsuslanmasa yo'q. Xo'p, hayotda ko'proq nimalardan energiya olasiz? Farzanddan va shu ishlasizlar. Ishda stress bilan borganingizdan keyin uyda shunday ko'rib, hammasi stressga chiqib ketadi-yu. Ayolingizni ko'proq nimalar deb xursand qilib turasiz? Necha qanaqa harakatlar bilan ular ko'proq nimalardan xursand bo'ladilar? Ya'ni yaxshi gapirsa bo'ldi-da ayol kishiga. Samg'anda shu, bilmadim yana. Farzandlaringizni nima deb xursand qilib turasiz? Nima qilasiz? Mana shu mana xursandchiligi va olib kelasiz, zapar kelib bu joyga olib borasiz. Yana bitta narsa, hozirgi kunda insonlar to'g'rilashi kerak bo'lgan odatlar qaysilar deb o'ylaysiz? Bilmadim lekin bu narsa. Nega o'ylab ko'ringchi? Bilmadim lekin. Aha, o'zingizni asabingizni buzadigan holatlar qaysilar? Qanaqa holatlar sizni asabingizni buzadi? Ko'chadami yoki uydami? Ko'chada ham, uyda ham. Ko'chada endi noto'g'ri gapirsa asabingiz buziladi-yu. Bu kim inson premier mashinada ketyapsiz, bu kim siqib ketyapsiz, to'g'rimi? Asabingiz buziladi, boradi gaplashasiz. Agar nimadir bo'lsa, o'sha lishning narsa o'tib ketishi mumkin. Shu narsa, agar hamma lishning harakat qilmasa, hech narsadan asab qilmaydi. Bo'lmayman, bilmadim yana. Xo'p, gulni tanlaysizmi yoki pulni? Gul, pul nima qiladi? Pul ishlab topamiz. Xo'p, gul, oxirgi marta ayolingizga qachon gul berdingiz? Bir hafta bo'ldi-yu. Nima munosabati bilan? Lola prosta oldim, o'sha uyga boradim, berdim. Xursand bo'ldi. O'z yo'lim ham chiqib qoldi o'shanga. Ularning emotsiyalari qanaqa bo'ldi? Yo'q, xursand bo'ladi. Ayol kishigacha gul emas, yaxshi gapirsangiz o'zi xursand bo'ladi-yu. Uyga vaqtida borsangiz bo'ldi desam. To'g'ri. Shu narsa. To'g'ri. Xo'p, gul tanlaganingiz uchun sizga pullarim. Ha, gulmi? Biz o'zi ko'rsatuvimiz, Renaissance telekanali gulmi pulmi ko'rsatuvi. O'shaning uchun shunaqa savollar beramiz-da, gulmi pulmi deb. Hozir gulmi pulmi deganimga hayron qoldingiz-a, shekilli. Chunki ko'p narsaga mana pul muammo bo'lib qotdi-yu, hammaga. Aytadi ayollarga, qizlarga to'yiz. Ayolingiz lekin sizni tashlab ketib qoldilar, qarang, shunday bahos. Mani tashlab ketmaydi. Ofarin, ofarin. Turmush o'rtog'im nima deb javob beryapti deb qiziqmadilar ham. Ya, chunki biladi nima javob berishini. Ko'p intervyular berganmisiz deymanda? Yo, o'zim restoran sohasida ishlayman. Ha. O'sha hisobda ko'p kelishadi, o'sha nima olish uchun kuhnyani yoki qanaqadir pedagogcha bo'lishi kelishadi. O'shalar bilan bemalol. Mashinaga qilamiz. Chiqib turibmiz ovqatlar bo'yicha. Ha. Festivallar bo'ladi, o'sha narsaga borib turishimiz mumkin. Demak, ijtimoiy tarmoqlarda sizni ko'p kuzatadi, ko'p ko'rib yuradilar o'shaning uchun. Rahmat ishtirokingiz uchun. Xo'p, yaxshi etib oling. Xo'p, yaxshi aylaninglar.
Mana ko'rib turganingizdek biz tuyalarning oldiga keldik va hozir ularga sabzi berib ko'ramiz. Men o'zim qo'rqib, voy! Ibi og'zi muncha katta buni. Yo'q, rostdan qo'rqinchli ekan. Ishoninglar, og'zini qarang, bitta o'zingiz qarab ko'ring. Yo, rostdan bitta qarang, keling. Bilamizki, tuyalar issiqlikka va suvsizlikka juda ham chidamli hayvon va yana bitta qiziqarli ma'lumot, oldingi davrlarda tuyalardan ko'proq jangovar hayvon sifatida foydalanishgan ekan. O'sha urushlarda bul sizga berilik, xafa bo'lib qolamiz. Nima uchun jangovar hayvon sifatida foydalangan deb o'ylaysizlar? Yemayapti bo'lakin. Nima uchun shunaqa deb o'ylaysizlar? Chunki otlar uncha urushlarga, mana bunaqa janglarga chidamsiz hayvon bo'lgani uchun tuyalardan foydalanishgan ekan. Bo'ldi. Qayerdan kelyapsiz? Uydan, Sergelidan. Farzandlaringizni qancha vaqtda bir shunaqa hayvonot bog'lariga olib chiqib turasiz? Birinchi marta, o'zi endi 3 yoshga to'ldi. Birinchi marta. O'zingiz ham birinchi marta kelishingiz? Men yoshligimda kelganman, uydagilar olib kelishgan. Qaysi hayvon yoqadi sizga? Qaysi dedi? Qaysi hayvon? Hayvon. Medved. Medved. Farzandingizni ko'proq nimalar deb xursand qilib turasiz? Nimalar? Yotgan narsasini olib beraman. Yana. Ayolingiznichi? Ayolingiznichi? Ayolimni. Ayolim ham onda sonda shu. Ular ko'proq sizni qaysi harakatlaringizdan, qaysi qilgan ishlaringizdan xursand bo'ladilar? Bilmaysizmi? Nega bilmaysiz? Endi har doim xursand turadilarmi? Oxirgi marta qachon gullab berdingiz? Qachon? O'tgan hafta. Aldamang. Yolg'on gapirdingiz-a hozir. Qachon oldim? Tug'ilgan kunimda shekil. Ha, yaqinda edi tug'ilgan kuni. Besabdan esa gul berib turmaysizmi? Bo'lsa deb bilaman. Hayotda ko'proq nimalardan energiya olasiz? Energiya? Ota-onamni xursandligini ko'rsam, men energiya olaman. Ota-onangiz hayotlar, to'g'rimi? To'g'ri. Ularni yaxshi ko'rasizmi? Qachon oxirgi marta yaxshi ko'rishingizni aytdingiz? Kecha. Har safar aytib turasiz, to'g'rimi? Xo'p, hozirgi kunda insonlar to'g'rash kerak bo'lgan odatlar qaysilar deb o'ylaysiz? To'g'rilash kerak bo'lgan? O'zidami? Ha. Ota ketdi. O'zingiz fikringiz. Kamchilik ustida ishlash kerak bo'ldi. Ota ketdi. Qayerga borasiz hozir? Qayerga borasiz? Zaykaga. Qo'yani yaxshi ko'rasizmi? Zaykani yaxshi ko'rasizmi? O'zi ham qanchaga o'xshar ekan bu qizcha. Xo'p, gulni tanlaysizmi yoki pulni? Gulni. Nima uchun? Endi pul bor. Gul yo'q. Xo'p, unda sizga gul. Ayolingiz o'zi qaysi gulni yaxshi? Oling. Farqi yo'q. Ayolingiz qaysi gulni yaxshi ko'radi? Farqi yo'q, bo'lsa ham o'zingiz bilasiz. Pushta atirgulni yaxshi ko'radi. Rostdan shunaqami? Rozvet atirgulni aldamang. Yo'q, rostdan. Rostdan, ha? Yaxshi, xo'p, yaxshi aytib olinglar. Rahmat. Ko'rsatuvimiz tanib qoldingiz, kuzatib borasizmi? Ha, kuzatib boraman. Har safar. Qaysi jihatlari yoqadi? Shu gul berishlari, odamlar xursand qilishlari yoqadi. Yo'q, turay. Na qadar zo'r. O'zingiz hayotda ko'proq nimalardan xursand bo'lasiz? Sovg'a olishdan deyman. Oxirgi marta qachon turmush o'rtog'ingizdan sovg'a oldingiz? Kameraga qarab gapiravering, uyalmang. Shu bayramlarda. Bayramda. O'zingiz qanaqa gulni yoqtirasiz? Gul berishimizni yoqtirsangiz. Qizil atirgul yoqtirasizmi? Aldamang. Rost. Lola, qizil atirgul yoqadi. Oxirgi marta qachon gul oldingiz? Turmush o'rtog'ingizdan shu 8-chi marta. Undan keyin olmadingizmi? Yo'q, olmadik keyin. Hayotda ko'proq nimalardan energiya olasiz? Energiya, farzandlarimdan energiya olaman. Ularni qaysi gaplari yoqadi sizga? O'zim onam, oyijonim deganlar yoqadi. Turmush o'rtog'ingizdichi?
Oysa degani yoqardi. Ha? Bo'ldi, mahalla oysa desa yoqardi. Albatta. Siz gulni olishni yoqtiraman dedingiz va gul berishlaringiz yoqadi dedingiz. O'shaning uchun sizga ham baribir gulmi pulmi desam gulni tanlardingiz, to'g'rimi? Albatta. Mana sizga gul. Rahmat, katta. O'zi qancha vaqtda bir aylanishlarga chiqib turasizlar? Shu 1 yilda bir. Oho. Biz o'zimiz uzoqda yashaymiz. Qayerdan keldingiz? O'zi farmonalikmiz. Qoraqalpog'da Nukusda yashaymiz. Bir yilda bir otkitga chiqqanda shu har doim Toshkentga kelib aylanib ketamiz, farzandlarimiz xursand qiladi. Qoraqalpog'istonda ham bormi hayvonot bog'? Ha, bor. Bor, bormaganmiz. Rahmat ishtirokingiz uchun. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, charchamang. Ko'rsatuvlarga omad. Xo'p, rahmat. Xormang, yaxshi yigit. Kim edi bu endi? U kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Nima qilyapsiz? Alo, kamera bu yoqda, bitta qarab bering. Tosh nima deyapti, maqsad nima o'zi? Qaysi hayvon yoqadi sizga? Yo'lbars. Siz o'zingiz aytingda. Sherdan qo'rqasizmi, o'zi qo'rqmaysizmi? Qo'rqaman. Nega unda videoga olib o'tiribsiz? Sizchi? Sher bilasizmi? Sher aytib bering, kameraga qarab. Dada. Dada xormang. Dada. Ishga bormang? Ishga bormang. Buyoqchi? Ot olib bering, meni ko'taring. Meni dadang. Nima bersinlar? Hikala. Rahmat. To'g'ri. Keling, keling, keling. Voy, voy, voy. Bittagina savol beraman. Keling. Savol beradi. Qalaysiz? Yaxshi. Baliqlar oldidan chiqdingiz. O'zi umuman hayvonlarni tomosha qilishga ulgurdingizmi hammasini? Yo'q, endi keldik. Endi boshladingiz, baliqlarni ko'rdingiz lekin. Qarangizki, bitta savol beraman. Agar qo'lingizga tilla baliq tushib qolsa, nima tilagan bo'lardingiz? Ota-onam hajiga borishni. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Aha, uchta tilak mayli. Keyin yana ota-onamning pulini ko'p olishni. Keyin o'zingizga nimadir so'ramaysizmi? So'rayman. Nima? O'zimga zo'r yaxshi bola bo'lishni xohlayman. Oho, o'zi bittada gaplaringizdan bilinda qilib olaligingiz va yana bitta savol beraman. Hayotda yaxshi yashash uchun nimalar qilish kerak? Yaxshi o'qish kerak, yaxshi ishlash kerak, yaxshi baholar olish kerak. Bilan birovni dilini og'ritmaslik kerak, yaxshi bola bo'lish kerak. Ofarin, ofarin. Siz o'z otangizni nimalar deb xursand qilib turasiz? Adasi yaxshi ko'raman deb. Adi sizni nima deb xursand qiladilar? Ularning qaysi gaplaridan xursand bo'lib ketasiz? Meni maktabga olib tashla. Meni yursinamaga maktabga olib tashlayman deydi. Ha, maktabga o'zlari olib kelsalar siz xursand bo'lasiz, to'g'rimi? Xo'p, o'zingiz uylaringizda hayvon boqasizmi? Yo'q. Nega? O'zingizga qanaqa hayvonlar yoqadi? O'zimgami? Toshbaqa. Nima uchun toshbaqa? Juda ham xursilab yuradi-ku toshbaqa. O'zi yoqadi. Mast tuzilish yoqadimi? Xo'p, toshbaqani yoqtirsangiz, toshbaqa qanaqa nima bilan oziqlanadi? Qanaqa ovqatlar yeydi? Toshbaqa o't yeydi. Ya'ni karam yeydi, o'tli narsalar deydi. Xo'p. Sizni ko'p qiynamaymiz. Gulni tanlaysizmi yoki pulni? Gulni? Nima qilasiz gulni? Gulni oyimga beraman. Qani oyingiz? Oyim kelmadi. Nega oyingizni tashlab keldingiz? Hamma ketdi, oyingiz yo'q. Oyim ishda edi. Oyingizni qaysi ovqatlar yoqadi sizga? Menami? Osh. Oshlar yoqadi. Bo'ldi, unda oyingiz sizga shirin oshlar qilib bergani uchun mana sizga gul. Oyingizga qanaqa gul yoqadi o'zi, bilasizmi? Oy sizni ko'rib turibdilar, nima deysiz ularga hozir kameraga qarab? Kelamaganlar uchun ham mayli, oyingizga tilaklar bildirasiz. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Katta olsam hajilarga olib boraman. Sizni juda yaxshi ko'raman. Barakalla, rahmat kattakon ishtirokingiz uchun. Yaxshi yetib oling. Ha, bo'pti. Bizning bugungi hayvonot bog'iga qilgan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi va bu yerga kelganlarning ko'pchiliklari emas, o'zi umuman hammalari pulni emas, gulni tanlashdi va bizning gulimiz ham tugadi. Shu bilan sizlar bilan xayr emas, keyingi sonlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.